hop f h m degan profildan dehqonchilik bilan shug'ullanamiz bahorida kuzda belgilangan vaqtda daraxtlarni toklarni uzumlarni birini boshqasiga payvand qilamiz bu joiz emas deb eshitib qoldim ko'chadan bu ish qanchalik to'g'ri dinimizda shunga dalil keltirilgan hadislar bormi debdilar bor, bor albatta payg'ambar alayhissalotu vasallam dehqonchilik bog'dodchilik kabi ishlarni bu har bir mutaxassisligi bor inson biladi ular o'zlarini mutaxassislarga ko'ra amal qilaversin deganlar payg'ambar alayhissalom makkaliklar o'zlari makkada tug'ildilar makkada yashadilar makkada o'sdilar risolatning ilk da'vati makkada boshlandi keyin makkaliklar zulm qildi hijrat qilib payg'ambar alayhissalom madinaga bordilar madina nomi yasrib bo'lgan boshida keyin madina payg'ambar alayhissalotu vassalom borganlaridan keyin madaniylashish ilm fan taraqqiyot kelajak uchun insoniy bir madaniyat o'chog'i bo'lganligi uchun madina deb nomlangan madina munavvara payg'ambar alayhissalotu vassalom borgan joylarida madinaning aholisi xurmo ekardi xurmo yozni issig'ida xurmo gullasa shamol bo'lmas ekan shamol bo'lmaganligi uchun gullagan xurmo e, ya'ni changlatish kerak ekan qo'llariga paxtani ololib paxtaga o'xshagan bir narsani latami nimanidir ololishib madinaliklar changlagan xurmoni gullariga tegizib boshqa gullariga changlatishar ekan bu hozir ham bor bu usul buni qilishadi bizni o'lkalarda shamol bor asalari bor pashshalar chivillar turli narsalar bor ular changlatib tashlaydi lekin shamol bo'lmasa bunaqangi vosita bo'lmasa odamlar o'zi changlatadi payg'ambar alayhissalom bu ishni ko'rdilarda aytdilarki nima qilyapsizlar changlatyapmiz nima uchun chunki changlatsak shunaqa shunaqa bo'ladi changlatmasak kuzda yaxshi hosil bermaydi deyishdi shunda işte. payg'ambar alayhissalom olloh xohlasa beradi dedilar olloh xohlasa bo'laveradi dedilar bu gap bu bog'bonlarga ta'sir qildi ular changlatmish changlatishmadi çengilet shu bilan kuz keldi meva bo'lmadi keyin kelib aytishdi yo allohni rasuli shunaqa degan deganedingiz biz changlatishni tashladik va bu yil meva bo'lmadi deyishdi shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki antum alamu bi umri dunyakum dunyo ishlaringizni sizlar yaxshiroq bilasizlar agar dindan gapirsam olinglar dunyo ishlaringlarni o'zinglar holatiga qarab sababiga qarab qilaveringlar degan ma'noda ularga tavsiya berdilar bu gap bu gap islom ummatini bog'dorchilik dehqonchilik kabi narsalarda juda katta rivojlanishiga hissa qo'shgan avvalgi suhbatlarda aytdim o'sha bir o'lkadan boshqa bir o'lkaga masalan tropik o'lkadan subtropik o'lkalarga yoki subtropik o'lkadan tropik o'lkalarga narsalarni olib kelib yerlashtirib o'sha joyda o'stirish yoki yovvoyi mevalarni madaniylashtirish e, bunga o'xshagan ishlarni ya'ni urug'larni urug'lantirish kabi ishlarni islom ummati juda katta e, ya'ni shavq zavq bilan qilgan avval aytdik ispaniyadagi qora bug'doy qidirib ko'ringda ispaniyada eng qimmatbaho bug'doy hisoblanadi o'ta sifatli bug'doy qora bug'doy shu qora bug'doyni musulmonlar yetishtirgan ispaniyada eng qimmatbaho zaytun suriya shom o'lkalaridan olib borib yetishtirilgan o'sha şey, joyni o'zgartirib uni ulab chatib qilishgan xuddi shu singari mevalarni bir biriga ulab chatishlikda hech qanday xaraj yo'q bunda insonlarning manfaati ko'zlanishligi birinchi o'rinda shu manfaatlimi qilish kerak buni e, dunyo ishi bilan amalga oshirilaveradi ya'ni dunyo sabablariga qarab amalga oshirilaveradi <laughs>